Ha, bugun realdan yirkansanlar ya. Mana uni karillashini qara, qo'y yog'ini. El Klasikoni senikida ko'ramizmi? Meni kampirim serial ko'ryapti. Ha, meni televizorim ham vijir-vijir qiladi-da. Bo'pti, yur, ashinikida ko'ramiz. Ya, assalomu alaykum. Otam aytdi, o'pib keyin kirarkansizlar. A, sizlarkida ko'rsak unaqa условия lar qo'yib yubormanglar. Makkan jo'ra, siznikida El Klasiko ko'raylik deb keldik-da. Kelinglar. Sen mana buni ushlab tur. Ko'tar teparoq. O qara, o qara do. Gol! Ha, uzr. Siznikida ko'ryapmiz, a? Tep, tep, tep. Gol! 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 Ha, jo'ra, 1-1 bo'ldi. Televizor yo'q ekan deb xorlab tashlash kerak emas u. Ya, qarasda ushanini. Ne? Yo'q, jim o'tiribmiz mana. Tomosha qilib. Tur, yo'qol, ikkala. Gol! Sog'da o'tirmalari. Kirlari. To'g'irlab qo'ying. Nima qo'shsalar? Ammo kapelnisangizga Flavisni ulab qo'ydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Trenddagi suvda. Kam qonsizlarda shuncha anorligini ulab qo'ydim. Yaxshiroq o'ynaysizlar, qon ko'paytiradi. Mambo. Chop. Mana shular, mana Real Madrid hamda Barselona. El Clasico. Ana Mbappe. Jamaliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz anjanlik Makkan jo'ra. Omma aytib qo'yay. Mo'sosiramasdan o'ynash. Oyoqqa tepish yo'q. A, tepgandan keyin a a a deyishmagin menga. Мужик cha o'yin bo'lsin. Tur, yo'qol. Mo taraf tushsa sen o'ynaysan, mo taraf tushsa sen o'ynaysan. Xullas, qo'y yog'i. Ye. A, o'zim boshlab beraman. Qaqa ketdi? O'zi anjaliklar tepsa zaminga chiqib ketadi. Mastdan telefon qilishyapti. Ha, bizni to'pimiz edi, tepvoringlar. Bo'ldi, ana tushyapti, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Yo, men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men VAR ko'raman, men VARga ishonaman. Ha, videoni qo'yib yuboringlar. Ya, bu sensor emasmi? Ha, наглый penalti-yu. Penalti! Mono qo'yasizda, dava bigon bilan zangil bo'l. To'p qarshisida Rafinia, zarba, gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Ha, tuyoqa chiqib qon qilding. Apto aptimi kuydirib, nozlana nozlana. Ikkinchi taym boshlandi, azizlar. To'p bilan Mbappe. Penalti a favore Real Madrid. Ana xolos. Boshlovchi yo'q, mendek shtraf qildi Kunde. To'p lopida Mbappe, zarba, gol! Ana, tuyoqchilar shousi bo'lyapti, azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish, endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi it mishiq bo'ladi. Mambo.